Assalomu alaykum, aziz bizni kuzatuvchilar, Instagramdagi, YouTube'dagi aziz bizni kuzatuvchi opa singillar, yoshi kattalar, do'stlar, muxlislar. Sizlarga ozgina xushxabarlarim bor. Sizlar bilan baham ko'rishni niyat qildim. Ya'ni biz, ya'ni man internet bor kontentlarni, videolarni yoki ijodiy namunalarni chiqarmasamda, lekin ozgina o'sishlar bor ekan. Shu sabab xush kelibsizlar deymiz yangi подписчик larimizga, bizni kuzatuvchilarga. Natijalar bilan ozgina tanishtirib o'taman. Internetdagi shaxsiy kanalimiz 1 millionga qarab yo'lga chiqibdi. Xudo xohlasa, gold knopkani sizlar bilan birgalikda, sizlarni yordamlaringiz bilan birgalikda qo'lga kiritamiz va bundan faqat o'g'lim xursand bo'ladi, inshaalloh. Va Instagram tarmog'imiz ham 1 million 200 bo'lganda bir 2-3 yil bo'lib ketadi. Yaqinda qarasak, 1 million 300 bo'lib qolibdi. Demak, yangi kuzatuvchilar, yangi bizni taniganlar, xush kelibsizlar. Ikkinchi profilimiz ham bor edi. Buni yoq desaylik, ikki profili. Buni ukalar, do'stlar bilan boshqarar edik. Hozir o'zimga qolib ketgan. Bu yerdan o'sishlar bo'libdi. 30-40 ming подписчик imiz ko'payib qolibdi. Xush kelibsizlar deymiz sizlar ham. Bir narsalarni, katta bir zo'r narsalarni va'da berolmayman, lekin o'rnak, ibrat bo'ladigan nimadir yaxshi narsalar bo'lib qolsa, shu Instagram orqali, YouTube'dagi kanalimiz orqali ulashib turamiz, inshaalloh. Va yaqinda YouTube'dagi kanalimiz ham jonli ijrodagi qo'shiqlar yoki qolib ketgan, muxlislar nazaridan chetda qolgan qo'shiqlar ham joylashni boshlaymiz. Yangi konsert dasturimiz 2-3 hafta bo'ldi, internet shaxsiy kanalimizga joylandi va sevimli kanalim ham joylandi. O'zimizni kanalimizda yarim milliondan o'tdi tomoshabinlar soni deb aytiladi menimcha. Ustozlar termamiz 3 million, 3 millionga qarab yo'lga chiqdi. Katta rahmat bizni to'xtamasdan tomosha qilib turganlarga, chiroyli kommentariyalarni yozib ularni. Har kim har xil yo'nalish bo'yicha zo'r bo'ladi ijodkorlarda. Kimdir to'yda, kimdir konsertda, kimdir internetda, kimdir kliplar bo'yicha. Aynan man bu yo'nalish bo'yicha man o'zimni kamchiliklarimni bilaman, lekin shundan ozgina ozgina o'sishlar bo'lib turibdi ekan, xursandmiz. Mani o'zimni fikrlarim bor, manimcha, shu keyingi vaqtda qarasak, muxlislarimizni yoshi 50 yoshdan yuqorida. Bu yoshdagi insonlarni ko'pchiligida Instagram yo'q. Ko'rishganda gaplashib turamiz. Manimcha, shularni ko'pchiligi ko'payishini sababini aytmoqman, ahtiqlarni, ya'ni nabiralarni Instagram profil ochtirgan bo'lsa kerak. Shu sabab YouTubedan ikkita profil, Instagramimiz ikkita profildan 100 ming, 150 ming, ishqilib muxlislar soni ko'payibdi. Xursandmiz. Xudo xohlasa, birgalikda yaxshi kunlarda diydorlashib, suhbatlashib turamiz degan niyatdamiz. Endi kirib kelgan muxlislarimizga xush kelibsizlar deymiz. Sog' bo'linglar.